Assalomu alaykum. Mana vinyetkalarimiz mana to'rtinchi klassdan to'qqizinchi klasslargacha, 11 klasslarga ham shunaqa qilyapmiz. Качество si rosa zo'r, 30ga 45 размер. Mana bunday bo'ladi. Buni bir listi 400 so'mdan. 400 so'mdan bir list. Например, ikki list aytsa, ikki list to'rt bet bo'ladi. 800 so'm bo'ladi. 3 list aytsa 1200, 4 list aytsa 1600, 5 list aytsa 2000. O'zi среднем 4 ya 5 list aytilyapti-da. Например, mana 11 klasslar. Mana 5 listli mana, например. Mana раз, два, три, четыре. 4 listli ekan a bunimiz mana. Xuddi shunaqada mana. Tushuntirib bera oldim a. Shu, например, hozir mana bunday ko'rsatib beraman. 1, 2, 3, 4, 5 mana. Mana 5 talik bo'lyaptimi? Mashinamiz 2000 so'm. Mana. Undan keyin mana bunaqa yangi keldi, bunaqa vinyetkalar. Usti har xil кожа bo'lishi mumkin. Цвет не имеет значения. Mana yerda studentni yo bo'lmasam o'quvchini o'zini surati bo'lishi mumkin. Bu стекло. Стекло. Bunday bo'ladi. Например, mana. Buni ham 5 list, 4 list shunaqa qilib tanlasa bo'laveradi. Любой variantiga tanlasa bo'ladi. Желательно suratlar studiyada tushgan yaxshi. Например, 4 list bo'lsa, 5 listli bo'lsa, например, mana shu 2000 so'm bo'ladi bu ham. Xuddi shunaqa. Manonimiz mana vinyetka yangi keldi. Bu yil endi qilishni boshladik buni. Hozir только bu shablon ekzemplyar mana. Bu yoqqa ham ochiladi, например, 5 listda deylik, например. Mana. 5 list. И плюс mana yerda дополнительный yana bor bunday. Qizni yo bolani o'zini suratlari bilan. Mana. Buni o'sha studiyada tortiladi в основном. O'sha yerda четкий chiqadi. Buni цена si 2500 so'm.